Shoshib o'tkazayotganingiz singari siroat ko'priklardan shoshib o'tib keting, do'stim. Niyat qilaman, yoqsa kanalga obuna bo'lasiz. Kelishdikmi? Bismillah. Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin, do'stim. Jannatlarda boshingizga tojlar kiydiradigan farzandlardan chiqsin. Ushbu videoni ko'rayotgan ko'zlaringiz bilan Allohning izni ila jannatda Allohning jamolini ko'ringda, do'stim, qarang. Siz uchun manfaatli reklama qilaman. Arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'onga bo'lgan qalbingizdagi oshig'ingiz qo'ymayaptimi? Demak, bu kitob aynan siz uchun. Ya'ni kim Qur'onimiz kirill alifbosida yozilgani. E'tibor beringlar, nihoyatda marvaridga o'xshab dona-dona holatda sarg'ish ranglar bilan yozilgan hisobiga ko'z nurlarini to'ldirmaydi. Undan tashqari QR kod orqali eshitish tizimiga ham ega. Kitobda shunchaki maza qilib mutolaa qilsangiz bo'ladi. Kitobimizni mana shu videoda ko'rib turgan jannatiy birodarim uchun Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga Telegram yoki WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ahlan va sahlan.